erkaklar uchun maxsus taom bu taom uchun bir dona ayol kerak bo'ladi ayolni bir boq atur va shirin so'zlar bilan yarim soatga dimlab qo'yasiz divan yoki ko'rpacha ustiga yotqizib kiyimlaridan ajratib olasiz quloqlariga shivirlab uni dunyodagi eng go'zal ayol ekanligini aytasiz lab bo'yin ko'kraklariga qaynoq bo'salardan sepishni unutmang oyoqlar orasidagi ishq tandiriga sehrli tayog'ingizni solib qovurishni boshlaysiz har to'rt minutda ayolni aylantirib turing aks holda kuyib ketishi mumkin o'ttiz qirq minutcha qovurilgandan keyin ayolni ko'zlari pirpirab ikki yuzi qizargan holga keladi va so'nggi bosqich ayolni ish tandiriga sehrli tayog'ingizdagi muhabbat sharbatidan <imitation> tomqizib lablariga bir bor yana bo'za seping